riyodan, sum'adan, ujublardan o'zini saqlab qolishlikda inson qanchalik ojiz. Agar Xudo yordam bermasa, qilolmaydi buni. Shu sababdan mu'min kishi doimo o'zini ojizligini e'tirof qilar ekan. Bandalikning shartidir ojizligu siniqlik. Sultan bo'lsang olamga hargiz qilma ulug'lik. Qanaqa tomondan ma'naviy ishlardami? Ana bunaqa ehson sadaqotlarmi? Ilmu ma'rifatlarmi? Yoki mol-u dunyomi? Nima tomondan bir iqtidori bo'lsa insonni o'sha iqtidorga suyanib ish qilmaslik kerak ekan. Balki doim Xudoga ojizona holatda turish. Namoz o'qidik. O'qib namoz o'qib qo'yib turish shunga namoz o'qib olganligimiz bilan albatta shukr qilamiz, hamd aytamiz. Ammo bunga ko'ngil to'q bo'lmasa, o'qigan namozimiz haqida ham endi bu yo'g'i qanday bo'ladi? Xudoyo, bir ojizona holatda o'qidim namozni. O'zing qabul qilgin. Deb yana Xudoga yolvarib turamizda. Namozni o'qidi, ish bitdi demaymizda. Qabul bo'ldimi, bo'lmadimi sizni qattan bilamiz. O'shaning uchun bandani ish ojizlik yo sinoqlik. O'qigan namozimiz, qilgan sadaqamiz, bergan ehsonimiz. Shuni hammasini orqasida shuni bajara oldimmi yo'qmi? Xolis qila oldimmi yo'qmi? Degan bir ojizona hol bandada bo'lish kerak.